Bugun bu mashinalarimiz aksiyaga qo'ydik. 74,5, 75 ming dollar atrofida sotilayotgan Li 9 Ultra 26 modelini Jahon Motors obunachilari uchun 73 200 dan naqd pul asosida xarid qilsanglar bo'ladi. Xohlasanglar, 73 200 ga naqd pul asosida, xohlasanglar, 74,5 ming mashinani baholab, 50 foizini to'lab, 50 foizini bank orqali avtokredit qilib olsanglar bo'ladi, akalar. Mashinamiz o'sha trenddagi rangi, qoraga кофейный salon, havas qilganlar hammasiga nasib qilsin iloyim. Xudo xohlasa, mashinalarimiz bugun kelib tushdi, akalar. Ko'rib turganlaring, hamma narsasi joyida. Komplektatsiyasidan chiqadigan narsa зарядчий полик, parfyum, hamma narsasi bor, электронный порог, 21 ballonlarda. Mana, зарядчий lar original, туфта зарядчий emas, akalar. Original зарядчий zavoddan beriladigan 700 dollarlik mana shu bo'ladi. Agar sizga shunaqa buyurtma asosida tayyor mashina kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqsanglar, под заказ 70 ming dollarga 30 kun kutish sharti bilan olib kelib beramiz. Xohlasanglar, tayyor holatda 73 200 ga naqd pul asosida xarid qilsanglar bo'ladi, akalar. O'z yaxshi niyat qilib bitta kommentariy tilak bildirib qo'ying va videoni yaqinda mashina olmoqchi bo'lgan tanishlarga yuborib qo'yinglar. Video yoqqan bo'lsa, layk bosinglar. Shunaqa yaxshi, chiroyli narxlarni o'tkazib yubormaslik uchun Jahon Motors kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Kuningiz yaxshi o'tsin, sog' bo'linglar.